Ha? Senga aytadigan Nima gap? Gaplarim bor. Nimaga chaqirtirdinglar? Seni uylantirmoqchiman, bolam. Iya. Ha, uylantirmoqchiman. Uylantirganda Hazillashyapsizmi? Uylantirganda ham jaydarisiga, dehqoniga uylantirmoqchiman. Iye, zo'ru, yangilik. Shunga chaqirtirdinglarmi? Ha? E, oyi, nimalar deyapsiz, oyi? Hozir men ayni o'qishlarim boshimdan oshib toshayotgan bir paytda uylantirish? E, nimalar deyapsiz, oyi? Qolaversa menga haligi ola xurjunni hech keragi yo'q, oyi. Aha, shunaqami? Hmm. Xo'sh, haligi Ha, tinchlikmi? Bitta rasm topib oluvdim-da. Mana, kim bu? Mana, Kim oldi buni? mana shu qiz. Yo, sizdan so'rayapman. Kim oldi? Kelinlaringiz yana albomni titkillashdimi, oyi? Ha? A, bu axir kursdoshim-ku, oyi, kursdoshim. Ha, mana 2002-yil kursdoshim Baxtiyorga esdalik uchun. Ha, ko'ring, mana qarang. Bu kursdoshim xolos, oyi. Ha, oyijonim ha. Shuning uchun chaqirtirdingizmi? Agar shuning uchun chaqirtirgan bo'lsangiz, o'zingizni ham bekorga ovora qilibsiz, meni ham bekorga ovora qilibsizlar ha.